Yo, hemen assalomu alaykum dostlar, sizler bilan Zivergim Pubg kanalı. Dostlar, bugünkü video roligimizde men sizlerge PUBG Mobile oyunida qanday qilib bezardacha otishni o'rgataman. Dostlar, ko'p insonlar bizdan so'rashadi, ya'ni biz qanday qilib bezardacha otamiz. Ya'ni dostlar, ba'zi insonlar bor, qanday qilib otasizlar, bizga ham o'rgatinglar degan, to'g'ri ma'noda ham so'ragan insonlar bor dostlar. Ko'p insonlar orasida senlar cheatersan, chipni o'rnatib olib, shunaqa gaplar ham, negativlar ham ko'p dostlar. Shuning uchun biz sizlarga hozir polnosti hammasini tushuntirib beramiz. Ya'ni do'stlar, qanday qilib snimat qilamiz, ya'ni qanday qilib addachani yo'qotamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek telefon harakatda, lekin o'yin harakatlanmayapti. PUBG da mana nastroykaga kirasizlar. Nastroykaga kirganingizlarda giroskop degan narsa bor. Zakret turibdi, ya'ni bu zakret turgani yopuq degani. Shuni do'stlar, sekda vehicle qilasizlar, yoqasizlar. Yoqqaninglardan keyin do'stlar, giroskop mana telefon qanday harakat qilsa ekran ham o'yin ham shunday jiladi, mana ko'rib turganingizdek. Endi do'stlar, addachaga keladigan bo'lsak, mana do'stlar, N416, ya'ni mana PC'ga kirib otamiz do'stlar, qarab turinglar addachani. Mana do'stlar, addachani hammasimizda ko'rdinglar, hech qanday cheat yo'q. Mana do'stlar, yana ko'rishingiz mumkin. Ko'rdinglar do'stlar, e'tibor bergan bo'lsangizlar, addacha bor. Endi do'stlar, hozir vinimatini qo'limga qarab, ya'ni telefonda harakatlanishiga qarab turinglar do'stlar. Ko'rdingizmi do'stlar, otayotgan paytda telefonni pastga qarab, ya'ni addacha ko'tarilmaslik uchun telefonni pastga qarab, sekin o'zini me'yorida pasaytirasizlar. Shunda addacha yo'qoladi do'stlar. Masalan deylik, 3ta holat, har xil vaziyatda turasizlar. Ba'zi joylarda o'tirib otsangiz, uncha ko'rinmaydi yoki neudobniy joylar bo'lib qoladi. Pozitsiyaga qarab tik turib otsanglar ham bo'laveradi do'stlar. Mana ko'rsatganingizdek, addacha yo'qolyapti telefonni harakatiga qarab. Lekin imkoniyat bor vaziyatlar bo'lsa, ya'ni o'tirib otganingiz yaxshiroq, chunki o'tirib otganda addacha juda ham kam bo'ladi. Endi do'stlar, mana masalan deylik, danniga, ya'ni bu yerda danniga uradigan bo'lsangiz, yotgan holatda vaziyatingizga qarab, agar siz turgan pozitsiyangiz yotishga imkoniyat bo'lsa, yotib otganingiz to'g'riroq, chunki addacha yo'qoladi. Do'stlar, endi 762 da ham men sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Bezardacha chiqdi. Har xil arjada otsa bo'ladi. Do'stlar, 762 ladi, ya'ni addachasi katta bo'lgani uchun ularni o'tayotgan paytinglarda, 762 da o'tayotgan paytinglarda telefon tezroq egasizlar, chunki ularning addachasi balandroq bo'lsa. Ularda endi otsa bo'ladi, lekin qiyinroq u, mana lekin otsa bo'ladi. Do'stlar, addacha kattaligi uchun telefon tezroq harakatlantirasizlar addachaga qarab. Do'stlar, sizlarga yaxshi maslahatim, ya'ni negativchilarga asosiy gapim, ko'p hadeb cheatersan, unday bunday. Ko'p blogerlarni kuzataman, hammasiga negativlar o'zlari bezardacha otishni bilmaydi, ya'ni cheater bor yoki shunday insonlar yozaveradi, senlar cheatersan u bo'ldi. Yo'q do'stlar, bu hammani qo'lidan keladi. Hamma harakat qilsa, trenovka qilsa, buning ustida ishlasa otsa bo'ladi do'stlar. Har qanday distansiyada addachani yo'qotgan holatda otsa bo'ladi. Agar do'stlar, ushbu videoyimiz, ya'ni 100 ta like, ko'p so'ramayman, boshlanishiga 100 ta like bersa, men sizlarga o'zim chustli fitnesslarimni ko'rsataman, ya'ni chustli fitnesslarda qanday bo'ladi, qanday nastroyka qilish, ya'ni chustli fitness baland, past protsentiga qarab ham sizlarga harakatlanishlarni ko'rsatib beraman. Shu do'stlar, hozircha birinchi video o'zining xulosasiga yetdi. Kelgusi videolarda ko'rishguncha do'stlar, xayr deb qolaman. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang.